Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Toza bog'yob ovul fuqarolar yig'inida yangidan ish boshlagan to'yxonada Navro'z bayrami katta tantanalar bilan nishonlandi. Mana azal-azaldan ota-bobolarimizdan bizgacha meros bo'lib kelgan mana umumxalq Navro'z bayrami xalqimiz bilan ko'tana yurishdan nishonlanmoqda. Hozir biz ushbu Toza bog'yob qishlog'idamiz. Ushbu qishloqda mana qozoq og'aylarimiz ham yaxshi niyatlar bilan mana shodixuronlik bilan mana bayramni qarshi olishmoqdalar. Bahor fasli o'zi bilan bir olam yangiliklar olib keladi. Ushbu faslda nishonlanadigan ulug' bayramlardan biri Navro'z ayyomi mamlakatimizda yangi umidlar va yaqin orada kutilayotgan yangiliklar bilan chambarchas bog'liqdir. Yurtimizda aholiga xizmat qiladigan va ularga qulayliklar yaratadigan inshootlar o'z ish faoliyatini boshladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Toza bog'yob ovul fuqarolar yig'inida yaqindagina o'z ish faoliyatini boshlagan yangi to'yxonada Navro'z bayrami katta tantanalar ila nishonlandi. Bayram tadbirini tuman hokimi Rustam Shamuratov kirish so'zi bilan ochib berdi va barchani Navro'z ayyomi bilan qutladi. Mahallalar tadbirda o'zlarining bir-biridan totli milliy taomlari bilan bezatilgan dasturxonlari bilan ishtirok qildilar. Mamlakatimizda milliy bayram Navro'z ayyomi kirib kelmoqda. Kun bilan kunning birligida O'zbekiston xalqiga Navro'z bayram ayyomi kirib kelyapti. Shu ayyom bilan butun O'zbekiston xalqini chin yurakdan tabriklayman. O'zbekiston xalqining dehqonchiliklariga, daryoga barakat, toshlarga insof, yurtimizga tinchlik, yosh o'smirlar baxtli bolalarining yaxshi bo'lishini tilab qolaman. Doim shu dehqonchiliklarimiz mo'l kel bo'lsin, paxtalarimizda dehqonchilik bug'doy g'allashonlari barakat bersin, Allohim nazarini solsin. Hamisha yurtimiz Allohning nazarinda bo'lsin. Yoshlar esa bayram uchun o'zlarining bir-biridan chiroyli va jozibali chiqishlari bilan tadbirga tashrif buyurgan mehmonlarga bahoriy kayfiyatni ulashdilar. Tuman madaniyat bo'limining xushovoz xonandalari esa o'zlarining sho'x kuy va qo'shiqlari bilan bayram tadbirining yanada foizli o'tishiga hissa qo'shdilar. Navro'z kelib on jumlay jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Navro'z kelib on jumlay jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. To'rtko'l tumani Toza bog'yob ovul fuqarolar yig'inida yangi ochilgan to'yxonada Navro'z bayrami mazali taomlar, bahoriy raqslar va sho'x kuy qo'shiqlar bilan kutib olindi. O'rindoshlik asosida hamda bir necha kasbda va lavozimda ishlash tartibi to'g'risida To'rtko'l tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurisconsulti O'rinboy Baymuratov intervyusida. 2012 yil 18 oktyabrda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasb lavozimlarida ishlash tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqida 297 sonli qaror qabul qilingan. Qaror asosida o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasb lavozimlarida ishlash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Nizom mulkchilikning barcha shakllaridan qat'iy nazar korxona muassasa tashkilotlarida mehnat shartnomasiga muvofiq o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasb lavozimida ishlovchi jismoniy shaxslar, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, shuningdek, xorijiy fuqarolar, fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning mehnat munosabatlarini tartibga solish qoidalarini belgilaydi. Nizom bilan o'rindoshlik asosida ishlash taqiqlangan shaxslar toifalari keltirilgan. Xususan 18 yoshga to'lmagan shaxslar, agar shaxsning asosiy ish mehnati noqulay shart-sharoitlar bilan bog'liq bo'lsa, shunday shart-sharoitdagi ishlarda ishlash, sog'liqni saqlash tizimi tashkilot xodimlari bundan mustasno. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Devoni va Vazirlar Mahkamasi apparat xodimlari, davlat boshqaruv organi rahbarlari va ularning o'rinbosarlari, tarkibiy bo'linma boshliqlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi va a'zolari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qarorlarida nazarda tutilgan hollar bundan mustasno. Viloyatlar, tuman va shahar hokimliklari va ularning o'rinbosarlari, avtomobil tashuvlari xavfsizligini ta'minlash xizmatining ishchi sifatida
bir-biriga bo'ysunuvchi yoki bir-birining nazoratidagi tashkilotlarda davlat boshqaruv organ mutaxassislari, sog'liqni saqlash boshqarish organlari band bo'lgan vrachlarni, ta'limni boshqarish organlarida band bo'lgan o'qituvchilar bilan bundan mustasno. Qonun hujjatlariga muvofiq o'rindoshlik asosida ishlash taqiqlangan boshqa shaxslar o'rindoshlik asosida ishlashi taqiqlanadi. Shu o'rinda o'rindoshlik asosida ishlash tartibiga to'xtalib o'tsak, o'rindoshlik asosida boshqa tashkilotga ishga kirayotgan shaxslar pasportini yoxud uning o'rnini bosadigan hujjatni mehnat daftarchasi o'rniga asosiy ish joyidan O'zbekiston Respublikasi Mehnat va Aholini Ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi tomonidan tasdiqlangan shakl bo'yicha ma'lumotnomani taqdim etish shart. O'rindoshlik asosiy ishlash uchun ish beruvchining asosiy ish joyidan kasaba uyushmasi qo'mitasining xodimlarining boshqa vakillik organi yoki boshqa organning roziligi talab etilmaydi. Bajarilishi uchun faqat qonun hujjatlariga muvofiq muayyan ish stajiga ega bo'lgan shaxslar qo'yilishi mumkin bo'lgan ishga o'rindoshlik asosida qabul qilishda asosiy ish joyidagi mehnat daftarchasining tasdiqlangan nusxasi taqdim etiladi. O'rindoshlik asosida ishlashning davomiyligi xodimlarning ushbu toifasi uchun belgilangan ish vaqt normasining yarmidan ortiq bo'lishi mumkin emas. Xodim asosiy ish joyidagi mehnat majburiyatlarini bajarishdan ozod bo'lgan kunlarda u o'rindoshlik asosida to'liq ish kunida ishlashi mumkin. Xodim bilan o'rindoshlik asosida ishlash uchun tuziladigan mehnat shartnomasida O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksida belgilangan talablar bilan birgalikda ish vaqtining davomiyligi majburiy tartibda ko'rsatiladi. Xodimning yozma arizasiga ko'ra o'rindoshlik asosida ish joyidan berilgan ma'lumotnoma asosida ish beruvchi tomonidan xodimning asosiy ish joyidagi mehnat daftarchasi ish davri ko'rsatilgan holda o'rindoshlik asosidagi ish to'g'risidagi yozuvlar kiritiladi. O'rindoshlik asosida ishlovchi shaxslarga har yilgi asosiy shuningdek o'rindoshlar haqli bo'lgan qo'shimcha ta'tillar asosiy ish joyidagi har yilgi mehnat ta'tili bilan bir vaqtda beriladi. O'rindoshlar o'rindoshlik asosida ish joyi bo'yicha vaqtincha mehnatga loyiqasi nafaqasi olishi, ayollar esa bundan tashqari homiladorlik va tug'ish nafaqalarini olish huquqlariga egadirlar. Nizom bilan o'rindoshlik asosida ishlovchilar mehnatiga haq to'lash tartibi ham belgilab qo'yilgan. Xususan, o'rindoshlar mehnatga haq to'lashning mehnat shartnomasiga muvofiq mehnatga haq to'lashning ish boy shaklida, mehnatga haq to'lashning vaqt boy shaklida ishlagan vaqtiga mutanosib tarzda amalga oshiriladi. O'rindoshlik asosida ish uchun mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori mehnat unumdorligi yoki mehnat shartnomasida nazarda tutilgan boshqa shartlarga qarab qonun hujjatlarida belgilangan mehnatga haq to'lashning yagona tarif setkasi bo'yicha birinchi razryad tarif koeffitsiyenti asosida hisoblab chiqilgan miqdordan past bo'lishi mumkin emas. Xodimning o'rtacha ish haqqini hisoblab chiqishda ushbu hisoblab chiqish maqsadlaridan qat'iy nazar asosiy ish joyi bo'yicha va o'rindoshlik bo'yicha ish uchun ish haqqi alohida hisoblab chiqiladi. O'rindoshlik asosidagi ish uchun mehnat haq to'lashning eng kam miqdori mehnat unumdorligi yoki mehnat shartnomasida nazarda tutilgan boshqa shartlarga qarab ishlagan vaqtiga qonun hujjatlarida belgilangan mehnatga haq to'lashning yagona tarif setkasiga bo'yicha birinchi razryad tarif koeffitsiyenti asosida hisoblab chiqilgan miqdordan past bo'lishi mumkin. Aholi muammolari va takliflarini o'rganish maqsadida 18-saylov okrugidan saylangan Sobir Nag'metov boshchiligida To'rtko'l tumani Sho'raxon ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Xalq ta'limi bo'limiga qarashli 19-sonli umumiy ta'lim maktabida deputatlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bugungi kunda xalq muammolarini o'rganish va ularga ijobiy yechim topish borasida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan To'rtko'l tumani Sho'raxon ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Xalq ta'lim bo'limiga qarashli 19-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida deputatlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Mamlakatda amalga oshirilayotgan demokratik jarayonlarning sifati va natijadorligini tubdan oshirish hamda insonning huquqlari, erkinliklari va manfaatlarini, shu jumladan odamlar hayotining munosib darajasi ta'minlash uchun davlat organlarining roli va mas'uliyatini kuchaytirish uchun aholi bilan ochiq muloqotni yo'lga qo'yish samaralidir. Shuni bir inisiyativa tashkil qildi. Deputatlar, tuman kengashi deputati, Qarabog'iston Jo'qorg'i kengashi deputatlari bor. Biz zarbdor 10 kunlik. 10 kun ichida kelib xalqimiz bilan yana bir ochiq muloqotda bo'lib, yana yaqinroq bo'lib, muammolarni o'rganib, joylarda uchrashuvlarni tashkil qilsak. Hozirgi davrdagi davlat rahbarini, hukumatimizning siyosatidan xabardor qilib,
Ushbu uchrashuv 18-chi saylov okrugidan saylangan Sobir Nag'metov boshchiligida aholini muammolari va takliflarini o'rganish maqsadida o'tkazildi. Uchrashuv davomida fuqarolarning muammolari va takliflari tinglanib, muammolarning ko'pchiligiga joyida ijobiy yechim topildi. Qolganlarini yechish bo'yicha esa Sobir Nag'metov o'z takliflarini bildirib o'tdi. Uchrashuv davomida gaz, ichimlik suvi, yo'llar, piyodalar yo'lakchasi masalalari aytib o'tildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining 2022 yil 14 yanvar kungi 1 sonli buyrug'i va To'rtko'l tumani hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2022 yil 27 yanvar kungi 10 sonli buyruqlari ijrosini ta'minlash maqsadida To'rtko'l tumani markaziy o'yingohida tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 10 umum ta'lim maktablari o'rtasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan tashkil qilingan yosh qutqaruvchi musobaqasi o'tkazildi. Bu musobaqaning asosiy maqsadi yoshlarni favqulodda vaziyatlar chog'ida to'g'ri harakatlanish, jabrlanganlarni qutqarish, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, tezkorlik va aniqlik darajasini amalda sinab ko'rish va maktab o'quvchilarini harbiy vatanparvarlik ruhida tayyorlash bo'lib hisoblanadi. O'quvchilar bir necha bosqichlarda o'zaro bellashdilar. Birinchi bosqichda ishtirokchilar favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasiga oid umumiy savollarga javob berishdi. Ikkinchi bosqichda jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, 3-chi bosqichida qisqa vaqtda tez to'g'ri qutqaruvchilar chodirini qurish, 4-chi bosqich maxsus yong'in o'chiruvchi qutqaruvchilar estafetasi o'tkazildi. Musobaqa yakunida barcha shartlarda yaxshi ishtirok etgan va faol bo'lgan xalq ta'lim bo'limiga qarashli 67 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi faxrli 3 o'rinni, 59 maktab faxrli 2 o'rinni egalladi va faxrli 1 o'rinni 13 maktabning yosh qutqaruvchilari egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasining hududiy bosqichi musobaqasiga yo'llanmani olishdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2030 yilgacha bo'lgan davrda O'zbekiston Respublikasining atrof muhitini muhofaza qilish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risida 2019 yil 30 oktyabrdagi PF 5863 sonli farmoniga asosan davlat ekologik nazoratiga doir faoliyat yanada takomillashtirildi. Farmonga asosan 2019 yil 1 noyabrdan 2020 yil 31 dekabrga qadar davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar, qimmatbaho navlarning kesilishiga moratoriy joriy etilgandi. Ushbu farmondagi davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar, qimmatbaho navlarning kesilishiga moratoriy O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yilning 31 dekabrdagi farmoniga asosan muddatsiz davrgacha uzaytirildi. Mazkur farmonning 4 bandiga muvofiq endilikda ushbu bandda belgilangan ayrim holatlarda tashqari moratoriy amal qilish davrida vakolatli davlat organlariga davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar, qimmatbaho navlarning kesilishiga ruxsatnoma berish man qilingan. Yuqoridagi qonun hujjati talabiga ko'ra endilikda moratoriy joriy etilgan muddat mobaynida moratoriy tatbiq etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga yo'l qo'yilmaydi. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 30 oktyabrdagi PF 5863 sonli farmoni asosida moratoriy joriy etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga ruxsatnoma berish amaliyotini to'xtatilishi to'g'risida Beruniy tuman hokimiyati, obodonlashtirish boshqarmasi, yo'l qurilish korxonasi va tumandagi mahalla, ovul fuqarolar yig'inlariga ogohlantirish xatlari berib chiqilgan. Shu bilan birga tuman hududidagi daraxtlar va butalar masalasiga mutasaddi bo'lgan tashkilotlar, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, fermer xo'jaliklari va boshqa tegishli tadbirkorlik subyektlari vakillari ishtirokida moratoriy joriy etilgan daraxtlar va butalarning kesilishiga yo'l qo'yilmaslik borasida tushuntirish va seminar mashg'ulotlari tashkillashtirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 21 yilning 30 dekabrdagi farmoniga asosan Yashil makan platformasini yaratish bo'yicha Beruniy tumani 2022 yil uchun 600 ming tub ko'chat ekish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda daraxtlarni ekish jadal ravishda olib borilmoqda. Joriy yil farmon talablarini bajarish maqsadida tumanda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida 6 noqonuniy daraxt kesish holati aniqlangan. Fuqarolar O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan javobgarlikka tortilgan. Buguncha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va loyihalarimiz mana shu yerdan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha e'tiboringiz uchun tashakkur.